Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar. Parkinskiyda joylashgan novostroykamizda dupliks kvartira sotilyapti. Bu dvorini bitta vida, keyin mana shu novostroykamizda sotilyapti. Shunda yonida bog'cha, maktablari mana yonida joylashgan 100 kvadrat plus 100 kvadrat sotilyapti. 8-chi va 9-chi qavatlarda sotilyapti. Mana shu burchak tarafida shaharga qaragan vida o'zini terrasalari bilan. Hozir men sizlarga bitta planirovkasini ko'rsatib tushuntirib o'taman va bu dvorini ham bitta mana ko'rinishi ko'rayotganingizdek detka plashatkalar qilingan. Novostroykani o'zini ko'rinishi. Hozir ichida sizlarga bitta planirovkalarini ko'rsatib o'taman va terrasadan vidlarni ham ko'rsatib o'taman. Planirovkasi bo'linmagan bu vxodnoy eshigimizni oynalari ko'rayotganingizdek bu tarafida ikkita, bu tepaga chiqurishimizni ikkita katta balkon, o'rtada bitta kichkina, ikkita chetida katta balkonlari bor. Bemalol o'zingizlar xohlagandek planirovka bo'lib olsangiz bo'ladi. Dizaynerski proyekti ham bor, u qo'shib beriladi. Hozir men sizlarga bitta balkonni videoni ko'rsataman. Terrasalardan ham hozir videoni ko'rsatib o'taman. Balkondan mana shunday tartibda joylashgan. Balkondan ko'rinishi, dvorimizning ko'rinishi, balkonning kattaligini ko'ryapsizlar. Mana mana shunaqa katta balkonimizdan ikkita va o'rtada bitta mana kichkina balkonimiz bor. Joylashgan joyi zo'r joyda joylashgan. Planirovka ham ko'rayotganingizdek bemalol o'rtasidan bo'lib, pastsi 3 xona, tepani 2 xona qilib qo'yarsa bo'ladi. 200 kvadrat. Mana bu balkonimizni ham ko'rayotganingizdek mana shunaqa bitta katta balkon. Bu yerda mana vidni ko'rinishi. Shaharga qaragan. Hozir men 2-chi qavatni ko'rsatib o'taman. Bu 2-chi qavatimizda terrasasi bilan 100 kvadrat. 2-chi qavatimizda ham gazlar bor. Bu yerda mana slifi, bu yoqda ham mana slifi, keyin oynalari, oldi taraf oynasi dvorga qaragan. Ko'rayotganingizdek, bu yoq tarafida shu 4 ta oyna, yon tarafida oyna va bu yerda terrasaga vixidi. Hozir men terrasasini bitta ko'rsatib o'taman. Bu o'sha boy zina qilib yuboradigan joyi. Va bu mana terrasasi. Terrasadan hozir bitta vidini ko'rsatib o'taman. Juda chiroyli, mana ko'rayotganingizdek, shaharga qaragan va bu tarafidan bo'lsa, mana shunday tog'li ko'rinib turadigan vidi bilan. Bemalol o'tiradigan joy qilib qo'ysa bo'ladi. Video ham mana juda chiroyli. Real Estate Murod bu obyektni biz reklama qilib berdik. Reklama asosida telefon nomerlarini yozib qo'yaman. Telefon qilib bemalol to'liq ma'lumotni joyi egalaridan olasizlar.